Jahongir aka juda ham bir ta'sirli, hamma uchun birdek manfaatli bo'lgan fikrlarni aytib o'tyapsiz. Lekin ustoz yaxshi gapi bor. Buni retsepti nima? Bu fikrlashga, bunchalik keng dunyo qarashga qaysi jarayonlar orqali yetib keldingiz yoki qayerdan olgan bilimlaringiz orqali yetib keldingiz, o'sha haqida ham gaplashing. Xo'p, buni birinchi to'g'ridan-to'g'ri sabablaridan biri. Endi bu baribir ilhom bo'yicha maqsad Alloh o'zi nasib qiladi, Alloh o'zi beradi. Inson bo'yicha duolarda so'rasa, ota-onadan duosini olsa, bu ham juda katta faktor deb o'ylayman. Misol uchun Xudoga shukr, onamlar jannatim har doim uydan ketishdan oldin duo qiladilar. Qatta bo'lmasin, telefonda bo'lsa ham o'g'lim uydan chiqib qolsam, keyin duo qilib qo'yaman deydilar-da. Duolari bor, uzundan uzoq duo qiladilar. Duo qilib, shu har doim boyagi sen yerda boyagi yaratganning qo'li bugun, ko'zi bugun, oyog'i bugun, so'zi bugun, do'sti bugun, hammaga yordam bergin deb niyat qiladilar. Qaysidir ma'noda o'sha ham mana shunaqa dunyo qarash shakllanishiga o'sha duolar qabul bo'lib Allohga ayon shunaqa bo'lgandir. Lekin ikkinchi yana bir sabablardan biri bu o'sha etelik insonni atrofidagi boy atrof muhitda ta'siri bo'tdi juda katta. Agar siz moddiyatni ketidan quvadigan insonlarga qo'shilib qolsangiz, siz ham xuddi shunaqa fikrlagan bo'lib qolasiz. Siz misol uchun faqatgina menda o'sha bir necha yil oldin shunaqa insonlar atrofimda ko'p edi. Keyin men filtr qilish boshladim. Chaqirsa kamroq boradigan, uzr akalar, uzr, men mana qanaqa tadbirim bor edi, haqiqatda nimadir ishim bor edi, men shuni qilib qo'yishim kerak. Uzr, borolmayman turib, shunaqa kurkdan sal-sal chiqishni boshladim. Ya'ni faqat moddiyat ketdan boyiga biznesni halol filtrdan o'tkazmasdan qisqasi biz soqqa qilishimiz kerak bo'ldi. Nima qilib bo'lmasin qilamiz degan misol uchun kreditmi bo'ldi, olamiz, bos, hozir qilishimiz kerak degan bir qanaqadir bir kayfiyatli kurklardan chiqishni boshladi. Shunaqa insonlar uzoqroq yurishni boshladi va qadriyati to'g'ri bo'lgan insonlarga qo'shilishni boshladi. Mana shu ham qaysidir ma'noda menimcha o'sha ta'sir o'tkazgan. Ya'ni boyagi maqsadlarni to'g'ri bo'lishida, mana shunaqa fikrlashda insonlarni bir qarashi qanaqadir bir to'g'ridan to'g'ri ta'sir o'tkazadi deb o'ylayman. Va uchinchisi o'sha siz o'zingiz yaratgandan so'raydigan duolaringizdan deb o'ylaymanda, misol uchun namozlardan keyin so'raladigan, misol uchun qanaqadir bir umumiy ibodatlarda, jumladagi hayit namozlarida so'raladigan, duo qabul bo'ladigan paytlarda shu yaratgandan so'rasa, inson ichidan xohlatdi endi bu narsani, misol uchun agar ichidan haqiqatdan xohlasa, so'rasa, Xudo bu narsani beradi. Bu narsadan boyagi anaqa qilib qisib qo'ymaydi.